kun tartibidagi masalaga o'tishdan oldin butun xalqaro hamjamiyat va xalqimizning o'ylantirayotgan masalaga alohida to'xtalmoqchiman. Albatta, hamma hududlarga, rahbarlarga yanvardan birin tushuntiryapmiz. Hozirgi ko'rib turganimiz dunyoning 160 dan ortiq mamlakatida xavfli kasallik koronavirus infeksiyasi tarqalayapti va bironta davlatga bu koronavirus kirmaydi deb hech kim ayta olmaydi. Agarsangiz bu haqiqatda bir balo hamma davlatlarni og'ir ahvolga solganini hammamiz ko'ryapmiz. Jahon miqyosida kasallanganlar soni 190 ming nafarga yetdi. 81 ming nafardan ortig'i tuzaldi. 7,5 ming o'lim holati qayd etildi. Kasallik kengayib ketgani sababli Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti uni pandemiya deb e'lon qildi. Ming afsuski, bu yuqumli kasallik mamlakatimizni ham chetlab o'tmadi va bizga ham chetdan kirib keldi. Mana hammalaring xabarlaring bor, virusga chalingan bemorlar soni 15 nafarga yetdi. Bu ofatning tarqab ketmasligi uchun hamma choralarni ko'ryapmiz va hozirda 6 mingga yaqin kishi karantinga olingan. Topshirig'imga ko'ra hammalaring xabarlaring bor, bosh vazir rahbarligida maxsus respublika komissiyasi tuzilgan. Har soat, har daqiqa menga ma'lumot beryapti. Nima kerak bo'lsa, qaysi tashkilotlar bo'yicha hamkorlik nuqtai nazardan bosh vazir bosh bo'lib shu masallarga harakat qilyapti. Lekin baribir biz katta davlatmiz. Xalqimiz katta, mahallalar soni katta. Agar mana shu selektorda o'tirgan rahbarlar, hokimlar, to'rtta sektor rahbarlari shunga ogohlik bilan qaramasak, bu narsani oldini olish juda qiyin bo'ladi. Mana kecha juda yaxshi savol-javob bo'ldi. 4 soat, 5 soat hamma masalaga ochiq javob beryapti. Hech qanday yashirayotgan joyimiz yo'q, yashirmaymiz ham. Hammaga shuni aytmoqchimanki, ko'p odamlar tushunmayapti bu holatni. Lekin tushuntiramiz. Qonun bor, joylardagi hokimlar ham qattiq qo'l bo'lib, qulib kaltlash kerak chegaralarimizni. Kerak bo'lsa, ichki turizmni ham yopish kerak, ichki qatnovni ham yopish kerak. Koronavirus o'tib bo'lsin, keyin hamma narsani joy-joyiga qo'yamiz. Mana kecha Hazrat o'zlari chiqib televizorda aytdilar. Juma namozlarimizni ham hammasini uylarda o'qiylik dedi. Ibodatimizni uyda qilaylik. Xudo taolodan iltijo qilaylik. Bu balo yurtimizdan tezroq chiqib ketsin deb aytdilar. Mingdan ming rahmat. A shuni hamma rayon, shahar, viloyat rahbarlari yig'ilishib, odamlarga shu mehmonlarga borishdi. Katta-katta joylarda uchrashishlardi. Bir 10-15 kun cheklab sabr toqat qilaylik. A shuni hammamiz aytsak bo'lmaydimi? Shuning uchun odamlar gavjum joylarda, ta'lim maskanlari, konsert zallari, masjidlarda ommaviy tadbirlarni cheklash choralari ko'rilmoqda. Jumladan 16 martdan boshlab barcha ta'lim dargohlaridagi 8 million 300 ming farzandlarimizga ta'til e'lon qildik. 80 ming talaba markazlashgan holda yashash joylariga jo'natildi. Majbur bo'ldik, bizga sog'lig'i kerak ular. Har bir hududda hokimlar rahbarligida maxsus shtablar tashkil etilgan. Epidemiologik vaziyat bo'yicha har soatlik, har kunlik ma'lumotni tezkor tahlil qilyapmiz. Har kuni mutlaqo boshqacha Xitoyda tajribasini o'rganyapmiz. Mana juma kuni Xitoy bilan video selektor o'tkazamiz mutaxassislar bilan. Biz iltimos qildik. Ular tajribadan o'tgan. U tajribani tezroq olib kelishimiz kerak. Ularga iltimos qilyapmiz, kerak bo'lsa yana mutaxassislarni ham olib kelamiz. Ular hozir rozi bo'ldi. Bizni mutaxassislarga ham bir madad bo'ladi. Tibbiyot muassasalari favqulodda ish rejimiga o'tkazildi. Sihatgoh va oromgohlar karantin muassasalari sifatida moslashtirildi. Tibbiyot maskanlari dori-darmon, himoya va diagnostika vositalari bilan yetarli darajada ta'minlandi. Buning uchun byudjetdan zarur mablag'lar ajratildi. Xorijga xizmat safariga va boshqa yumush bilan ketgan yurtdoshlarimiz charter aviareyslar orqali vatanimizga qaytarilmoqda. Chegaralarda harakatlar cheklandi, ammo transport, yuk tashish to'xtalgani yo'q. Mamlakatimizga kuniga ko'plab xorijiy va mahalliy yuk tashuvchilar kirmoqda va o'z navbatida bizdan ham chiqib ketmoqda. Biz epidemiya tarqalishining dastlabki bosqichida yurtimizga kasallikning ommaviy kirib kelishi va keng tarqalishini oldini olishga muvaffaq bo'ldik desak, bu ham haqiqat. Birinchi kundan darrov e'lon qilgandan men ertalabdan topshiriq berdim, hamma yerni yopasizlar. Hamma yer yopildi. Nima uchun men viloyat hokimlariga topshiriq beryapman? Viloyatma viloyat yurishni ham 15 kun to'xtatib turish kerak. Zaruriyati bo'lmasa, uyida o'zini salomatligiga, o'zini xavfsizligiga e'tibor berish kerak. Lekin
Afsus ki bu xatarlı virus chegara bilmas ekan. O'zlaring televideniyada ko'ryapsizlar har kuni. Ammo vaziyat to'liq nazoratimiz ostida ekanini yurtdoshlarimizga alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Har bir kasalam, har bir karantinda olgan ham davlat nazoratida. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti va yetakchi davlatlar bilan yaqin hamkorlikda ishlayapmiz. Fursatdan foydalanib fidoilik va jonbozlik ko'rsatayotgan barcha tibbiyot xodimlariga va boshqa mutasaddilarga ham chuqur minnatdorlik izhor etmoqchiman. Nimaga desangiz, ayniqsa tibbiyot xodimlari bevosita shu bemorlar bilan muloqot qilyapti. Endi bizning vazifamiz bemorlarni sog'lom saqlab qolishimiz kerak. Eng katta masala. Ikkinchidan, hech qaysi davlat hali koronavirusni davolash vaqtini ham, chegarasini ham aniq ayta olmayapti hech kim. Shuning uchun biz ham izlanishdamiz. Ana shuni hamma bilish kerak. Bugun xalqimizga murojaat qilmoqchiman. Bu hayotning ko'p og'ir sinovlarini va yaxshi yomon kunlarini boshidan kechirgan xalqimiz mana shu vaziyatni to'g'ri tushunib, masalaga ongli yondashmoqda. Muftiyat rahbarligida diniy ulamolar yurtimizga tinchlik, xotirjamlik, bemorlarga shifo tilab duo fotihalar qilishmoqda. Millati, tili va dinidan qat'i nazar hammamiz yakdilmiz va ishonamizki bu qiyinchiliklardan albatta o'tamiz birgalikda. Buning uchun birinchi navbatda shifokorlar tavsiyalariga amal qilib, shaxsiy gigiyena va sanitariya qoidalariga har birimiz uyimizda, ishxonamizda va boradigan joylarimizda qat'iy amal qilishimiz zarur. O'z oilamiz, bola-chaqalarimizga o'zimiz o'rnak ko'rsatishimiz kerak. Har birimiz kim bo'lishimizdan qat'iy nazar. Agar o'zimiz o'rnak bo'lsak, natija mutlaqo boshqacha bo'ladi. Har kuni tushuntiryapmiz nima qilishni. Televizorda ham, ro'znomada ham, internetda ham kasallikni yashirmasdan o'z vaqtida murojaat qilish uning oldini olishda eng samarali choradir. Kasallikni oldini olish nima degan? Kasallikni yashirmashimiz kerak. Faqat o'zimizga emas, qo'shnimizga, qarindoshimizga, eng yomoni farzand nevaralarimizga ham yomonlik qilyapmiz yashirish bilan. Ikkinchidan, oziq-ovqat va boshqa kundalik iste'mol mahsulotlarining narxi oshib ketmasligi uchun barcha choralar ko'rilmoqda. Davlat soliq qo'mitasi, bosh prokuratura huzuridagi departament bu borada ishlarini kuchaytirishi kerak. Prokurorlar yursin bozorlarda, magazin, odamlar sezsin davlatning nazorati borligini. Bu nima degan gap? Boshimizga tushgan shu kulfatda ular narx-navoni ko'tarish. Buyurmaydi, televizorda murojaat qilsin tadbirkorlar. O'zlarining tilida murojaat qilsin. Hech qachon buyurmaydi deb aytish kerak. Kecha Domla ham televizorda to'g'ri aytdilar. U tadbirkor emas u. Qayerga boryapmiz? Qani bizning ma'naviyatimiz? Qani vatanparvarligimiz? Qani tarbiyamiz? O'tib ketamiz bundan xudo xolos. O'tamiz, men bunga ishonaman. Hamma choralarimiz bor. Imkoniyatlarimiz ham bor. Bironta odamni navud bo'lmasdan saqlab qolishimiz kerak. Mana shu bizning yutug'imiz bo'ladi. Mamlakatimizda yetarli darajada zaxira mavjud. Xavotir yoki vahimaga tushishga hech qanday asos yo'qligini biz har kuni televideniyada ham aytayapmiz. Yana bir marta aytaman. Yetarli darajada zaxira mavjud. Hamma turi bo'yicha mahsulotlar. Ammo ko'pga kelgan bu balaga qarshi hammamiz birgalikda bir yoqadan bosh chiqarib harakat qilishimiz lozim. Barcha davlat va nodavlat tashkilotlari, muhtaram nuroniylarimiz, mahalla va xotin-qizlar, yoshlar tashkilotlari faollari ommaviy axborot vositalari orqali xolis va haqqoniy keng tushuntirish ishlarini kuchaytirishiga ishonaman. Uchinchidan, majburiy ta'til paytida farzandlarimiz o'quv mashg'ulotlarini davom ettirishlari uchun O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi bilan birgalikda video darslar turkumi yo'lga qo'yildi. Teleradio kanallarimiz yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish uchun tariximiz, boy madaniyatimizga oid ko'rsatuv va eshittirishlar, yoshlarimiz uchun foydali va qiziqarli badiiy dasturlar, kinofilmlarni ko'paytirishi lozim. Boshladilaring, lekin buni yana bir marta ko'rib joy-joyga qo'yishga. Biz xalqimiz, yoshlarimiz, nuroniylarimizni sog'lig'ini saqlash uchun hamma choralarni ko'ramiz. Hurmatli ota-onalarimiz o'z farzandlarini milliy va jahon adabiyotlarining eng yaxshi namunalari bilan tanishtirishga harakat qilsalar ayni muddao bo'lardi. Hozir vaqt bor shunga. Hammasi uyida, ko'proq kitob o'qishiga e'tibor qilsak to'g'ri bo'lardi deb o'ylayman. Yana bir muhim masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Hozirgi vaziyatda ayrim mas'uliyatsiz, haqiqiy holatdan bexabar va o'zini PR qilishni yaxshi ko'radigan odamlar turli mishmishlar va uydirmalarni tarqatishga urinadi. Shu munosabat bilan jamoatchiligimizdan iltimos qilaman. Internetda ham hammasini o'qiyapmiz. Qip-qizil yolg'on gaplar, xuddiki o'zi ko'rganday gapiryapti.
Yo'q narsalar O'zbekiston. Quloq solmanglar u gaplarda. Telefonlarimiz bor, komissiyamiz bor, rayonda rahbariyat bor. Nima savol bo'lsa, hamma savolga davlat miqyosidan javob bor. Sarasimaga tushmaslik, vahimaga berilmaslik kerak. Nimaga desangiz, yana bir marta aytmoqchiman, hamma narsa davlat nazoratida. Matbuot va ijtimoiy tarmoqlarda noto'g'ri asoslanmagan ma'lumotlarni tarqatishga yo'l qo'ymasligimiz zarur. Bu masalani huquq targ'ibot idoralari ham alohida nazoratga olishlari lozim. Chora qattiq bo'ladi. Nimaga desangiz, odamlarni sarosimaga solish bu ham qonunlarni buzish bilan teppa-teng. Shuning uchun ularga jinoiy javobgarlik qo'llanadi. Kim bo'lishidan qat'i nazar. Yana bir muhim masalaga barcha mutasaddilarning e'tiborini qaratmoqchiman. Bugungi kunda respublika sanitariya epidemiologiya xizmatini tubdan isloq qilish va faoliyati samaradorligini oshirish bo'yicha ishchi guruhi tomonidan alohida qaror loyihasi tayyorlanmoqda. Mazkur xizmatning asosiy faoliyati tibbiy va sanitar barqarorlik, jamoat salomatligini ta'minlash, kasalliklar profilaktikasi va sog'lom turmush tarzini tashkil etishga qaratiladi. Buning uchun viloyat hokimlari joylardagi sanitariya epidemiologiya muassasalarini birma-bir aylanib aniq reja berasizlar. Laboratoriya, diagnostika, tibbiy vosita va jihozlar bilan ta'minlanganlik darajasi, kadrlar salohiyati, oylik maoshi kabi muammolarni chuqur o'rganishimiz zarur. Bosh vazirimiz Aripov mazkur masala ijrosi uchun shaxsan mas'ul bo'ladi. Asosiy masala aholi salomatligi uchun mablag'ni ayamash kerak. Jihoz topamiz, olib kelamiz, remont ham qilamiz. Eng mani qiynayotgan narsa mutaxassis yo'q. Mana kecha televizorda professor Xayrulla Mustafayev chiqdilar, men juda o'zim nomidan minnatdorchilik bildirib maslahatchini uylariga jo'natdim. Oddiy tilda, jaydari tilda odamlarimizga juda aniq-aniq uyga kelganda nima qilish kerak, qanday nevaralar bilan muloqot qilish kerak, ko'proq o'qish kerak. Qo'lni qanday yuvish kerak, salomatlikka e'tibor berish kerak, ko'katlarni yeyish kerak. Eng katta narsa oziq-ovqat madaniyati to'g'risida chuqur tushuntirdi. Shu kunlarda mana shunday mutasaddilarni televizorga chiqarish kerak. Xalqimizga murojaat qilib takror aytmoqchimanki, agar biz shaxsiy namuna bo'lib o'zimizni mas'uliyatimizni ko'tarsak, o'zimizni mas'uliyatimizni ko'proq his qilsak, tezroq vaziyatni barqaror qilishga erishamiz. Hammamiz birgalikda